Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Bizda очередной pechka tugandi inshaalloh. Navbatda bu yoqqa cho'ng plan solib tur, bu yoqqa времянка solib tur. Bismillah deb shunday chiqqanda, oba, mixta olaman. Ikkinchi jilda turgan pechka jasab berdik inshaalloh. Aynakdagi eshiklari menen tarishlari zinq, duvaldan ko'p sirtqa chiqqan yo'q. Немецкая sistemada 3 оборот liq ikki uyni o'rtasina solgan pechka. Orqasida cho'ng лесообразный духовка si bo'lib, baylanish nomerlari 559 62 62 42. WhatsAppdan chiqasizlar inshaalloh. Bu jog'i duval bilan tegiz bo'ladi. Kichkina chiqib turibdi.